Yaxshi o'tiringlar, man ketdim. Ha? Qayerqa ketyapsiz? Ha, ishga ketyapman. Ha? Ovqat qilib kutib o'tiribdimi deyman. Choy ham ichmay ketyapsiz. Ertalabdan urush qilib, barakani ham ketkazmagin, bo'pti. Nima qilib o'tiribsan? Ovqat qildim, tezroq suzgin, yomon qornim ochib ketdi. Assalomu alaykum. Ha? Qorningiz to'ydirib olmadimi? Yo'q, qilmadim ovqat. Ko'tar telefoningni. Voy, akam telefon qilibdilar. Men siz gaplashing. Man san akang bilan gaplashib nima qilaman, gaplash o'zing. Allo, assalomu alaykum aka. Singlim, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zinglar yaxshimisizlar? Kelmaysiz ham bundoq. Siz yaxshi ko'rgan salatlarni qilib qo'yuvdim. Jiyanlarimni olib keling. Ha, mahallangdan o'tib ketayotgandim o'zi. Ovqatlar ja shirin qilasan de. Bo'pti, kiraman. Kuyov bilan ham gaplashib ketaman bahonada. Mahallamda edingiz? Kelyapsizmi? Battar bo'l. Voy,